Nazarova Barno, Namangan viloyati, Namangan tumani Kichik Qurama qishlog'idan. Musiqa sohasida to'g'risini aytaman, hech qanday savodga ega emasman. Faqat o'sha yoshligimdan tadbirlar, har xil yangi yil, shunaqa archa bayramlar men bilan o'tardi-da. Turmushga chiqqanimdan so'ng turmush o'rtog'im ruxsat bermagan, o'sha ularni aytganini qilib, esli ayol bo'lib uyda o'tirganman. Keyin to'g'risi ishga ketsalar, ishdan kelgunlaricha qochib borib kelardim to'ylarga. Keyin bilib qo'yib urishardilar. Arazlab uyimga ketib qolgan mahallarim bo'lgan. Mana shu qo'shiq aytish tufayli-da so'kish eshitgan mahallarim ham bo'lgan rosa. To'g'risi ajrashishgach unisini aytmay qo'ya qolay. Bir marta urushmaganimizda koridorga o'tirib olib, uxlatmayman, sizni qarab turasiz deb tanovardi. Bo'ldi qil, o'chir desa ham baqirib aytaverganman koridorga chiqib olib. 5-6 marta og'ir operatsiyani boshdan kechirganim tufayli 3-4 yil yura olmay bir joyda mixlanib qolganman. Orqa miya sohasida o'simta aniqlangan, yura olmaydi bir umrga deyishgan. Turmush o'rtog'im bizni pari qo'shiqchi, qo'shiq aytib beryaptilarmi deb kirib kelardilar. Endi men tuzalib oyoqqa turib desam, xo'jayinim koronavirus kelib qoldi, o'shanda pandemiya o'tib qoldilar. Agar turmush o'rtog'im qaytsa, qo'shiq aytmasam ham mayli edi. Kastingga kelgan kunim ham больницада lecheniya olib yotgandim. Rosa ahvolim og'irroq edi. Farzandlarim yuborgan, kim berdi ekan degan xayol o'tdi-da, shu bilan o'g'limga telefon qildim. Men shunaqa Zo'rto'dan telefon qilishdi. Qaydan bildik ular san'atkorligini debman desam, biz berdik. Surpriz qilib sizga dedi. Yig'lavordim-da, keyin borib o'zingiz sinab ko'ring. Siqilib hadeb kasal bo'lavermay deb shunaqa qilib farzandlarimni turtkisi bilan keldim. Nima shu Toshkentlarda yuribman endi. Qo'llab-quvvatlashni, repetitsiya qilmadinglarmi? Qanaqa qarsak chalamiz, nima deb baqiramiz? Nima deymiz hozir? Mana hozir sahnaga chiqib ketadilar, nima deymiz biz? Iloji boricha qo'llab-quvvatlaymiz onamni. Hozir mana repetitsiya qilamiz. 1-2-3 qarsak chalib, omad deb baqirishimiz kerak. Kelishdiga o'xshasa shunaqa davom etamiz. 1-2-3. Omad. Yo'q, qarsak chalib, birinchi qarsak chalamiz, keyin omad deb baqiramiz. Ishonchli chiqish kerak. 1-2-3. Omad. Ya. Bo'lmaydi, men sizlarni tinch qo'ymayman. Ishonch bilan 1-2-3 boshladik. Omad. Vo, ana endi sal o'xshadi. Biz ishlab olamiz, sizga omad, marhamat. Bu yoqda biz repetitsiya qilib tayyor bo'lib turamiz ungacha. Orzularingni maqsadga aylantira olmasang, hayot ularni armonga aylantiradi. Men ham orzularimni maqsadga aylantirmoqchiman. Xudo xolasa, finalgacha borish niyatim. Otımni hayda bordim sarf kechakka Qodir Xudo yetkazmani suyganimga Man otimni hayda bordim sarf kechakka Qodir Xudo yetkazmani suyganimga Qodir Xudo yetkazganda suyganimga yor-yore bo'lar edim tovulguncha Regi de bu regi. Etno regi. Ralay ko'zingdana sog'inganda kelmasmiding yolg'izim ukajonim dodey quralay ko'zingdana sog'inganda kelmasmiding yolg'izim
Egil. Namangonga borar bo'lsang kiralar qiloyim Ro'molimga anjir Kumush Razzoqova, Kumush opa, katta rahmat sizga. Tabriklayman sizlarni. Namangonga borar bo'lsang kiralar qiloyim Ro'molimga anjir tugib shiralar qiloyim Ro'molimni shirosini yomg'ir yuvsin yor yoray Sizga xushtor bo'lganimni Allohim bilsin Oh ukajonim dodey quralay ko'zingdan Sog'inganda kelmasding Oh yolg'izim Sog'inganda qayda qolding Oh yolg'izim Sog'inganda kelmasding Oh yolg'izim Maniki. Go'zallik komandasi. Uxte, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Barchangizni ko'rib turganimdan bag'oyat xursandman. Rahmat. Rahmat. Xush kelibsiz. Ismi sharifingiz? Barno Nazarova. Barno Nazarova qayerdan? Namangan viloyati, Namangan tumani. Musiqa sohasida o'qimaganman. Namangan pedagogika bilim yurti, maktabgacha tarbiya sohasida hech qayerda ishlamaganman ham. Hozirgacha ham uy bekasiman. Hamma gullardan a'lo, Ra'no, Barno. Bu qarsaklar siz uchun. Xush keldingiz. Loyihada qoldingiz. Mana Kumush Qodirovna bilan ishlaysizlar. Endi men nima qilayman? Go'zallik komandasida biza. Go'zallik. Hamma go'zal ijrochilar bizda. Sizda Ayda biz unda Go'zallik qarab, kurs havas jamoasi. qilib, Sizlar havas qilib o'tiraveringlar. bilet sotsa bo'ladi repetitsiyalarga. Bilasizmi? Sizlar repetitsiyalarda hamma zerikib o'tiradi. Yo'q, biz adjimani Faqat qilamiz, hamma ham. adjimani qilamiz, prisidani qilamiz. Ha, shunaqami? Ha, bu. Bizaniki jangchilar hammasi. Muzikantlarga rahmat demoqchiman. Juda ham tiniq, regi muzika chalib berdinglar. Xayriyat, ey. Bo'larkan, unaqa oddiy, zo'r sound, oddiy sound bo'ldi. Maza qildim. Barno ham shu nima ritmni ushlab o'zlari xuddi nima deydi, suvda yurgan baliqdek his qildilar. Shu ritmlarda. Rahmat. Tabriklaymiz sizni. Keling, keldingiz. xush kelibsiz bizani komandaga. Yana bir narsani aytaylik, mana liboslarga gap yo'q. Kostyumasin, voy Rahmat kattakon. Shunday yarashibdi, shunday yarashibdi. Maqtovlaringizdan boshim ko'kka yetdi, rahmat. Salomat. Rahmat. Xush keldingiz. Xush keldingiz, keling. Ay, Barno ham. Ay, go'zallik. Rahmat. Uzun bo'ling. Ay, ketdim. Omad yor bo'lsin. Sog' bo'ling, ko'rishamiz. Tabriklayman. Assalomu alaykum yana bir marta. Xursandmisiz endi? Xursandchilik ko'z yoshlari. Siz boya hayajonda ekansiz rostdan ham. Endi men sizni xotirjam ko'rishim mana. Siz loyihadasiz va Kumush opa aytganlaridek eng go'zal jamoadasiz. Xush kelibsiz. Siz ovozdasiz. Tabriklayman. Salomat bo'ling.